inson dunyoga qarar ekan bir narsani yoqtiradi bir narsani yoqtirmaydi yoqtirgan narsasiga qarab do'st deydi yoqtirmagan narsasiga qarab dushman deydi yoqtirgan insoniga qarab uning qarashlari gap so'zi maqsadi o'xshasa bir biriga uni do'st deb qaraydi qarshi chiqsa maqsadi o'xshamasa maqsadlari bir biriga qarama qarshi bo'lsa dushman deydi mana shu dushman deb fikrlash uh, bir narsaga qarab ana shunga uh, men aytgancha emas men xohlaganday emas men xohlagan do'stlik betda yo'q men istamagan dushmanlik beda bor o'sha uh, voqea o'sha odam o'sha holat men istagandek bo'lishini xohlayman deyish agressiya deyiladi mana agressiya agressiya dunyoni qabul qila olmaslik o'shanga hukmron bo'lmoqchi bo'lish o'sha vaziyatga o'sha insonga hukmron bo'lib men aytgandek insonga men aytgandek xulqga men aytgandek holatga aylanib ber deb o'z hukmini o'tkazish o'tkazmoqchi bo'lishni agressiya deb ataymiz agressiya bu maqsad endi agressiyadan tashqari g'azab ham bor g'azab bu maqsadsiz yomon ko'rish butunlay umumiy hammasini qo'shib tashlab yomon ko'rish bu g'azab g'azab maqsadsiz agressiya esa hukmdorlikni talab qiluvchi maqsadi bor agressiv odam ham g'azabga tushadi e, g'azabli bo'lib qoladi ammo bu jahl ammo bu e, asabiylashish ko'rinishida bo'ladi va jahli bilan asabiylashish maqsadli bo'ladi g'azab esa umumiy ya'ni butunlay hammasini nimagadir hamma hammasini yomon ko'rib ketish bu g'azab endi agressiya ikki xil yo'nalgan bo'ladi insonni o'ziga nisbatan va tashqariga nisbatan tashqari bu jamiyat bu sotsium o'zi bu o'zini fikriga yoki o'zini xatti harakatiga agressiya bo'lishi mumkin o'zini fikriga agressiya bo'lsa inson o'zini fikrlarini yomon ko'rsa o'zini yomon ko'rib ketadi u inson fikrlarini ham yomon ko'rib ketadi kimnidir yaxshi ko'rib qolganini ham yomon ko'rib ketadi bolasini ham yomon ko'rib ketadi bolasiga nisbatan fikrlashini ham yomon ko'rib ketadi inson fikrlarini yomon ko'rib ketganida u o'zini aybdor his qiladi aybdor men aybdorman deydi va o'sha insonni o'ziga nisbatan o'zini fikrlariga nisbatan agressiyasi unda qoniqmaslik baxtsizlik dunyodan zavq ololmaslik o'z fikrlari yomon ekanligiga ishonib o'zini yomon ko'rib ketish kabi tuyg'ularni o'z ichiga oladi bu suisidal fikrlarga aylanishi mumkin endi o'z harakatini yomon ko'rish esa o'sha insonni fikrlari qanaqadir harakatga chorladi masalan ishlab keldi yoki bir turmushga chiqishga rozi bo'ldi yoki uylanishga rozi bo'ldi endi o'shalarni ham yomon ko'ryapti va shu turmushga chiqishga ho'p deganiniham o'zini harakatini yomon ko'ryapti uylanishga ho'p deganni ham o'zini harakatini yomon ko'ryapti boshlig'i qanaqadir ish buyurgan bo'lsa o'shani qilganiga ham o'zini yomon ko'ryapti o'sha narsani qilmasligim kerak deb aytolmaganiga ham o'zini yomon ko'ryapti bu ham insonlarni charchatadigan holat bu harakatdagi agressiyalar o'sha insonni majburan yashashga olib keladi majburan yashaydi majburan o'sha ishlar qiladi majburan qilib bo'lgandan keyin o'zini o'zi yomon ko'radi endi tashqi dunyoga agressiya uh, boshqalarni yomon ko'rish nimaga man aytganday qilib ovqat pishirmaydi bular nimaga bu kafeni ochib qo'ygan ovqati men ma aytganday mas nimaga tuz solmaydi o'zing solib oling bizni kafemizda shunaqa deb nimaga shunaqa qiladi bular nimaga bozorda mana shu menga kerak narsani joy joyiga qo'yib qo'ymaydi nimaga kirib borsang sən, senga shu kerak narsani sotmaydi nimaga nimaga bular unaqa yomon deb o'sha jamiyatdagi har bitta holatni o'zi xohlagandek bo'lishini istash bu agressiya maqsadli agressiya hali faoliyatga aylangani yo'q u faqat qovog'ini uyib tupurib tashlab nafratlanib yomon ko'ryapti xolos bu yerda o'sha ovqat to'kib tashamayapti o'sha ofitsiant turib tashlamayapti o'sha kafeni egasini chaqirib nimaga bunaqa kafeng yomon deb urush qilmayapti endi jamiyatga nisbatan o'sha uh, aktiv agressiya boyagi holatlarni olib keladi ya'ni maqsadli hukmronlik qilishni kimnidir urib tashlaydi taksi boshqa joydan yurib vaqtida to'xtamagan bo'lsa shafyorga pul bermasdan tushib ketib yoki uni urib tashlab shunaqa qilishni xohlaydi ya'ni aktiv agressiya ikkalasi ham o'sha insonni destruksiyaga ya'ni dunyoni yomon ko'rishga olib keladigan holatdir agar kimdadir mana shu agressiya bor ekanki biling o'sha inson o'zini dushman o'zini va jamiyatni o'ziga nisbatan dushman deb biladi do'stlasha olmaydi bunaqa insonlarni yomon ko'rganda foyda yo'q bunaqa insonlarni nima deydi yordam berish kerakligini bilib turibsiz bunaqa insonlarga ammo sizning hayotingizda shunaqa inson paydo bo'lib aytaylik jo'xori sotayotgan bir opaxondan jo'xorisini olaymi olmaymi deb pulni eshitganda uni qo'liga shunaqa otib yuboradiki u yerga tushib ketadi haligi ayol hayron hayron tortishsa bo'lardiku nimaga men jo'xorini olib narxini eshitib qo'limga bermasdan ataylab shunaqa qildiki yerga tushib ketdi mana shu agressiya mana shu agressiyani kelajagi avval uzoq muddatli stresslar mana shu stressda bu insonga bu hammasi stresda stress kim o'ylab topdi o'zi o'ylab topdi nima deydi o'sha şey jo'xori yoqmasa olmaslik kerak puli yetmasa olmaslik kerak yo'q bu o'shanga agressiya qilib jo'xori ham shunaqa qimmat bo'ladimi degan agressiyani e, paydo qildi va mana shu agressiya o'ziga nisbatan stressga aylandi stress esa e, jahlga asabiylikka uzoq payt qon bosimi baland yurishiga qonda qon bosimi ko'tariladigan e, garmonlarni uzoq muddat aylanib yurishiga bu esa charchoqqa e, bu esa <coughs> miyada qon aylanishni yomonlashishiga olib keladi e, agressiyani kelajagi qon bosim xafa qon kasalligi yurak siqilishi va e, qandli diabetga yetaklaydi emotsiyalar ya'ni hissiyotlar ham agressiv bo'lishi mumkin ekan ya'ni inson bir narsaga qarab yaxshi ko'rib ketadi nima yaxshi ko'rganini faqat o'zi biladi masalan rayhonni ko'rganida o'sha onasi qachonlardir o'sha mastavani ichiga solib bergan rayhonini yoki bir uydagi yaxshi bo'lgan voqealar esga tushadi rayhon unga bir pozitiv emotsiya beradi yoki aytaylik bir tikonlik gul qo'liga kirib ketdi va insonni ongida mana shu tikkonak gul bir yomon his tuyg'uni eslatib qo'yadi ya'ni his tuyg'u insonni boshqarar ekan siz o'z hayotingizni boshqarish uchun hissiyotlaringizni boshqarishni o'rganishingiz kerak hissiyot u paydo bo'ladi va sizni o'zini orqasidan yetaklaydi insonni kelajagi insonni puli insonni maqsadlari ham mana shu hissiyotlar orqali boshqariladi siz o'ziz boshqarmoqchimisiz sizni hissiyotingiz boshqarayotganligi esizda tursin siz puligizni yoki siz biznesingizni boshqarmoqchimisiz sizni sizning hissiyotlaringiz boshqarayotganligi sizda tursin ya'ni inson o'z hayotini o'z maqsadlarini o'z hissiyotlari yordamida boshqarar ekan agressiv hissiyotlar esa bu e, insonni natijasiz harakatlaridan nafaqat natijasiz harakatlari yoki bir natijaga erishib bo'lmaydigan buzg'uncha buzib tashlaydigan agressiv hissiyotlardan iborat ekanligi esingizda tursin agressiyaga jahl asabiylashish insonni ichidan o'sha yomon ko'rib ketishi osha nimanidir yomon ko'rib ketishi nimagadir qarab yo'q bu manga kerak emas man bunday bo'lishni istamayman u manga dushmanlik qilyapti mani yaxshi yashashimga qarshi holat bu degan his tuyg'uni kelishi bu agressiyaning hissiyotlari ekanligini bilib olishingiz mumkin endi e emotsional agressiya ham sovuq agressiya bo'lishi mumkin ya'ni ichida turadi o'sha nimalar yomon ko'rishlar ammo o'sha narsani bildirmasdan faqatgina maqsad qo'yadi oldiga hozir nimani kerak emas narsani yo'q qilish kerak buzish kerakligini maqsad qilib qo'yadi agressiyani ichida hukmronlik bo'lish maqsadi bor endi bir voqeani aytib beraman bir oila o'sha bitta uyda yashaydi uy o'ziniki bo'lmaydi u uyni egasi bo'ladi o'sha egasiga pul to'lab yashashadi bir kuni haliga ayol ovqat qilayotganida o'sha uyning egasi kelib enima kelgan endi tekshirishga kelganmi gaplashishga kelganmi bir hujjat kerak bo'lganmi kelib qolgan kelib qolganda gaplashayotganda o'sha qizcha aytganki uch yoshli qizi bo'ladi uch yoshli qizcha aytganki uh, men qo'limni yuvsam maylimi desa oyisi ha borginda nimaga uh, vannada qo'lingni yuv degan haligi uh, ayol bilan gaplashgan gaplashayotgan uh, vaqti cho'zilgan bir besh olti minut gaplashib qolishgan va uh, haligi uch yoshli qizcha uh, vannadan chiqadiki qo'lida ham shampun ham ko'piklar ham o'sha joydagi hamma narsani qo'liga ko'ylaklariga to'kkan bo'ladi voy deb yugurib o'sha vannaga kirsa haligi ayol vannaga kirsa o'sha qizchasi shampunni hamma devorlarga tekkizib ustiga uh, to'kib yana o'sha yerda zeленкka bo'ladi zelленка endi esdan chiqib qolib ketgan bo'ladi o'sha ayolni ana shu zеленкаni ham shampunga qo'shib hamma joyga devorlarga kafellarga uh, nima qilib tashlaydi qiz qo'li bilan bulg'ab tashlaydi haligi uyni uh, egasi uh, hamma narsani rasvo qildingku deganida uh, ayol uh, ana shu qizini shunaqa urib ketadiki uni nima deydi hozir bolaga qanaqa ta'sir qiladi bu urib tashlaganlari bolani kallasiga boshiga ko'ziga qulog'iga urib tashlayotganligini o'zi bilmay qoladi mana mana shu agressiv moment deyiladi agressiv moment o'sha ayolni nima deydi xavfli vaziyatda endi bu ayol uchun xavf bo'ladida o'sha uy egasini kelgan va o'sha xavfli vaziyatda bir yomon holatga tushib qolganini o'zini o'nglay olmaydi-da, hamma ichidagi o'zini uysizligiga o'zini hozirgi ilojsizligiga bo'lgan munosabatini hammasini bolasiga to'kib soladi bola o'sha onasini ichidagi nafaqat o'sha hozirgi qilib qo'ygan noto'g'ri ishiga balkim onasini ichidagi o'sha nimaga yuzaga kelolmayotgan paydo bo'lolmayotgan bir maqsadlarini ya'ni o'sha kimga hozir qaram bo'lib turganligini kimga muhtoj bo'lib turganligini ichidagi yig'ilib ketgan dard og'riq sifatida endi bir bahona qilib ana qiziga chochib oladi endi e, bu holat albatta toxta e, e, o'zini to'xtata e, olmaydigan holat ярсь deydi ruschasiga birdaniga jazava tutib ketish holati o'zini o'ljasini o'sha paytda shu odam kim aybdor meni shu holatimga deganda qizcha aydor emas lekin ana shu qizchaga butun o'zini hayotidagi muammolarini to'kib soladi nima orqali mushti orqali mana shu agressiv moment ya'ni agressiyani boshqarib bo'lmaydigan holati deydi kim boshqara oladi albatta mana shu yomon ko'rish ilojsizlik vaziyatdagi og'riqlari insonni boshqarib qo'yyapti ya'ni insonni hissiyoti boshqaryapti man o'zingizni boshqaring qo'lga oling desam ham qo'lga olmaydi u ayol ammo o'sha farzandiga rahm tuyg'usi paydo bo'lsagina qo'lini tortib oladi qo'lini tortib olganda ham urmaganda ham agressiyani endi o'zini ichiga soladi endi u ayol ya'ni o'zini yomon ko'rib ketadi nimaga vaqtida qizini qaramaganligini nimaga nima nima deydi vaqtida o'sha chalg'ib qolganligini o'zini ichiga soladi o'zini ayblaydi o'zini yomon ko'radi o'zini urib tashlaydi o'sha inson nima qilish kerak boricha bor vaziyat shuki o'sha uh, ayol ha uh, qizing yomon uh, ishlar qilib yubordiku deganda yo'q man yuvib qo'yaman hozir hamma narsa chinidek bo'ladi deya olishi kerak edi uh, yoki siz va men ham shu uch yoshligimda shunaqa ishlar qilganmizmi deyish kerak edi uh, balkim o'sha ayol ham xursand bo'lganini aytib ketgandir voy qizingni nima qilib qo'ydi deb de. yoki nima deydi albatta qizini urishni tarafdori emasdir lekin bu inson o'sha kaltaklash kimdandir alamini olish ichidagi og'riqni mushti orqali biron narsani buzish orqali biron narsani urib tashlab sindirib ə, tax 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 qilish orqali ichidan chiqaradi emotsional agressiya bu o'tayam og'ir holat deb hisoblayman chunki emotsional agressiyasi bor insonlar moshinaga o'tirib haligi tormoz bilan gazni bilar bilmas qattiq bosgandan avariyalar nima deydi o'sha emotsional agressiyaga tushib qolganda bir yaxshi inson bilan munosabati bor ammo uni emotsional agressiyasi birdaniga haligi yo'qni yo'qqa bordi borga chiqarib bir, bir yaxshigina sevgisidan bir turmush o'rtog'idan do'stidan mahrum bo'lishga olib kelib qo'yadigan holat emotsional agressiya biznes hamkorni sotuvchini sot sotayotgan ishini bir o'zini bir darajaga yetalab kelgan maqsadlarini ham buzib tashlashga olib keladigan agressiyadir shuning uchun faqatgina kuchli insonlarkina emotsional agressiyasini bostira olishadi zebinsa ahmedovaman siz va sizning oilangiz uchun ayniqsa sizning beg'ubor farzandlaringiz uchun emotsional agressiyani qo'llamasliklaringdi so'rab iltijo qilib duo qilib qoluvchi psixologingiz psixoterapevt zebinsa ahmedovaman